Mehmonchilikka kelibsizlar. Sizda bir gul bor ekan, bizda bulbul. Ha, yaxshida. Ye, Obid. E, Nargiz, ha, onasini emsa sinfdoshim qizig'a suv cho'p kelib qo'yibsiz-ku. Sizlar tanishmisizlar? Yo'q, bu xola meni kimgadir o'xshatyapti menimcha. Xola? Nargiz, Uydamisan? Voy, sinfdosh qizlarim keldi. Bugun gashtagimiz bor edi. Ha, endi o'ldi. O'g'il bola sinfdoshlaringiz yo'qmi? Ha, bor. Просто choyxonaga gashtakka keladigan mujiklari yo'q-da. Voy, qizlar kelinglar, как раз qizimga sovchi kelgan. Voy, meni bolam shunaqa esli, birorta qiz bilan gaplashmagan, a? Voy, sen bilan gaplashganmi? Ha. Sen bilanchi? 2 yil. Men bilan ham 3 yil gaplashgan. Biplas. Mahrga nima xohlasalaring beradi. To'g'rimi? Ha, gelik beraman, gelik. Maktabda remont pulini bermasdi. Geligi go'rdan berasanmi? Kuyov bola yoshga o'xshamanglar. Shu paytgacha nimaga uylanmagan? Voy, qiz tanlayapti. Didi nozik. Voy, Didi nozik. Didi nozik. Qurbaqaga noz chektirgan bolada did nima qiladi? O'g'lim o'ta серьёзный. Даже bo'lar bo'lmasga kulmaydi ham. Voy, nima серьёзный? Uchinchi sinfda sep qo'yganini ham ko'rganmiz-ku. Xullas, sizni o'ylab ko'rdik. O'g'lingiz bizga to'g'ri kelmas ekan. Teng tengi bilan, tezak qopi bilan deganlaridek. Men qizimga teng topaman, siz o'g'lingizga qop toping. Voy, Kampir shoxlari. Hayronman, shuncha maqtasam ham qizini bermadi ya. Ya, aya sinfdosh qizlarim ekan-ku, bir yil maqtasangiz ham qizini bermaydi. Nimaga? Chunki bir vaqtlar bular hammasi bilan gaplashganman-da. Sovchilikka kelibsizlar. Sizda bir gul bor ekan, bizda bulbul. Ha, yaxshida. Ye, Obid. E, Nargiz, ha, onasini emsa sinfdoshim qizig'a suv cho'p kelib qo'yibsiz-ku. Sizlar tanishmisizlar? Yo'q, bu xola meni kimgadir o'xshatyapti menimcha. Xola? Nargiz, Uydamisan? Voy, sinfdosh qizlarim keldi. Bugun gashtagimiz bor edi. Ha, endi o'ldi. O'g'il bola sinfdoshlaringiz yo'qmi? Ha, bor. Просто choyxonaga gashtakka keladigan mujiklari yo'q-da. Voy, qizlar kelinglar, как раз qizimga sovchi kelgan. Voy, meni bolam shunaqa esli, birorta qiz bilan gaplashmagan, a? Voy, sen bilan gaplashganmi? Ha. Sen bilanchi? 2 yil. Men bilan ham 3 yil gaplashgan. Biplas. Mahrga nima xohlasalaring beradi. To'g'rimi? Ha, gelik beraman, gelik. Maktabda remont pulini bermasdi. Geligi go'rdan berasanmi? Kuyov bola yoshga o'xshamanglar. Shu paytgacha nimaga uylanmagan? Voy, qiz tanlayapti. Didi nozik. Voy, Didi nozik. Didi nozik. Qurbaqaga noz chektirgan bolada did nima qiladi? O'g'lim o'ta серьёзный. Даже bo'lar bo'lmasga kulmaydi ham. Voy, nima серьёзный? Uchinchi sinfda sep qo'yganini ham ko'rganmiz-ku. Xullas, sizni o'ylab ko'rdik. O'g'lingiz bizga to'g'ri kelmas ekan. Teng tengi bilan, tezak qopi bilan deganlaridek.